Ko'pchilik bizga operatsiyadan keyin ham murojaat qiladiganlar bor va bulardan men sizga birini ko'rsatib o'tmoqchiman. Bemorimizning bu MRTlari 2022-05da esa operatsiyadan oldingi holati, operatsiyadan keyin 2 oydan keyin og'riq kuchli bo'lgani sababidan yana qaytadan MRT qilganlar. 2022-02da bu yerda greja kattalashib pastga oqqan. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, operatsiyaning izini ham, shramlari turibdi. Biz bu bemorimizni 3 kurs lecheniya qilganmiz va natijasini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda turgan greja bu yerda почти so'rilib ketgan 100% va bu yerda hech qanaqa shram ham qolmagan. Agar operatsiyadan mashtaqangi salbiy oqibatlarga olib kelishdan cho'chsanglar, albatta bizga murojaat qilinglar. Biz sizlarga xavfsiz, og'riqsiz va tabiiy yo'llar bilan davolab beramiz inshaalloh. Ozgina vaqt cho'zilishi mumkin, lekin effektiv natijalarga erishasizlar. Agar salomatligingiz uchun kerakli ma'lumotlarni bilib bormoqchi bo'lsangiz, albatta bizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.